Bir dumalab turgan Cobalt avtomobili, akalar, ko'rib turibsizlar. Mashinamiz og'anagan holatda, морда si but-butun qolgan, akalar. Bu yoqlarni ko'rsanglar bo'ladi. Oldi eshik, orqa eshik, orqa крыло, tom лист lari ajrab ketgan, akalar. Mana bu tom лист i вообще ajralib yotibdi. Orqa bagaj stoplari singan. Salon holatida, airbaglari otmagan. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 120 mingina yurgan Cobalt, akalar. Egalari Denovdan murojaat qildi. Ushbu Cobaltni aytishdi, gazlari bor ekan. Ya'ni internet tarmog'i orqali bizni topib, Avtopachoq kanalimizga murojaat qilib, shu Cobalt sotib yuborishdi, akalar. Xullas, akalar, butun O'zbekiston bo'ylab pachoq mashinalar olamiz, bemalol murojaat qilasizlar. Hamma joydan 12 viloyat bo'ylab аварийный mashinalarni yaxshi narxlarda sotib olamiz. Ushbu Cobaltni sotib olgan narximiz sizlarga qiziq, bilaman va men aytib o'taman. Bu mashinani 3900 dollarga olganmiz, akalar. Xullas, bilasizlar, butun O'zbekiston bo'ylab аварийный mashinalar olamiz. Bu mashina narxiga arziydimi, yo'qmi? Kommentariyada izohlab qoldiringlar. Va bizga аварийный mashina topib bersanglar, 100 dollardan 200 dollargacha suyunchi puli beramiz. Bu videoni soqqa qilaman degan tanishingizga tez jo'natib qo'yasiz. Joningiz sog' bo'lsin. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun ekranni qizartirib, подписаться tugmasini bosib qo'ying. Sog' bo'ling.